Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Musobaqa o'yinimizning 4-chi vazifasini bajaramiz. Bu video darsda sizlar bilan register funksiyasini yozamiz. Ya'ni ro'yxatdan o'tkazish. Agar uni qadamma-qadam ko'radigan bo'lsak, 3ta qadamdan iborat. Birinchisi, foydalanuvchidan kerakli qiymatlarni so'rab olamiz, ya'ni login parolini so'rab, uni faylga yozamiz. Aynan JSON formatda. İkincisi, biz faylga yozgan paytimizda uni ustiga yozib qo'yadi, ya'ni ketidan qo'shib yozmaydi. Mana shuni ketidan yozadigan qilishimiz kerak. Ya'ni agar foydalanuvchilar u yerda bo'lsa, masalan 3ta bo'lsa, biz 4-tinchisini qo'shib qo'yishimiz kerak. Uchinchisi, agarda mana shu mavjud bo'lgan fayl ichida foydalanuvchi kiritgan login bo'lsa, unda boshqa loginni kiritishini so'rashimiz kerak. Ya'ni birdan ortiq foydalanuvchi bir xil loginga ega bo'lgan foydalanuvchi bo'lmasligi kerak. Mana uni oldini olishimiz kerak bo'ladi. Endi kodimizga qaytib, mana shu funksiyani yozishni boshlaymiz. Demak, birinchi ikkita narsani so'raymiz: login va parol. Va undan tashqari yana ball bor. Mana bularning hammasini slavarda saqlaymiz, ya'ni dict qiymatli o'zgaruvchi saqlaymiz. Keyin uni ro'yxatga qo'shib, keyin faylga yozamiz. User degan mana dict e'lon qilamiz. Buni login degan kalit so'zi bo'ladi. Birdaniga inputni yozib ketsak bo'ladi. So'ng parol, ya'ni password yoki boricha ingliz tiliga o'tamiz, chunki boshlang'ich holatdan keyingi holatga o'tishda ingliz tili bari kerak bo'ladi. Shuning uchun agar sezgan bo'lsangiz, sekin-sekin ingliz tili so'zlarini ishlatishni boshladim. Xo'p, keyingisi bu ball. Ballga 0 berib qo'yamiz, chunki endi ro'yxatdan o'tgan odam hech qanaqa ball bo'lmaydi. Xo'p, endi mana bu inputni ichiga mana bu yerda berilgan xabarlarni shunchaki ko'chirib qo'yamiz. Xo'p, bundan so'ng nima qilamiz? Bizda user degan qiymat tayyor bo'ldi. Endi uni users degan ro'yxatga qo'shib qo'yamiz, ya'ni append qilsa ham bo'ladi. Bo'sh ro'yxat e'lon qilib, mana bu joydan append deb mana shu userni qo'shib qo'ysa ham bo'ladi yoki birdaniga mana bu joyga userni qo'shib qo'ysa ham bo'ladi. Ya'ni ikkita qatorni o'rniga bitta qator yozgan qulayroq. Xo'p, bundan so'ng endi JSON formatda faylga yozishimiz kerak. Buning uchun birinchi JSON kutubxonasini import qilib olishimiz kerak. JSONni dump degan metodi bor, mana shuni ishlatamiz. Xo'p, this kalit so'zi nima kerak bo'ladi? Mana open deb biz hozir faylni ochamiz, faylni global qilib fayl nomini yozib qo'yaylik. User file deymiz va faylning nomini yozib qo'yamiz. Masalan, users.txt. Txt yozish shart emas, aslida shart emas. Xo'p. Ana endi openga mana shu faylning nomini beramiz. Biz o'qish uchun fayl ochyapmiz, shuning uchun mana bu rni yozish shart emas. Yozsangiz ham, yozmasangiz ham bir xil natija. As file deymiz, ya'ni natija mana shu faylga yoziladi. So'ng JSONni mana dump degan metodini chaqiramiz, ya'ni bu yozib beradi. Mana obj, birinchisi mana obj degan mana parametr turibdi, argument, ya'ni obyekt. Biz obyektni, ya'ni users degan obyektni beramiz va faylni berib yuboramiz va natijada u bizga yozib beradi. Mana shu this blokidan chiqqandan so'ng fayl o'chib ketadi. Shuning uchun mana this qulayligi shunda. Agar this yozmasak, unda fayl nuqta close deb yopishimiz kerak bo'ladi. Mana endi tekshiramiz. Ishga tushiramiz. Ro'yxatni tanlaymiz, login kiritamiz, parolni kiritamiz va natijada no such file degan yozuv chiqdi. Nega? Unda bizda v qolib ketibdi mana bu joyda. Chunki biz yozyapmiz. Agarda yozayotgan paytda fayl mavjud bo'lmasa, o'zi yaratib ketadi. Lekin o'qiyotgan paytda fayl bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasam tekshirish kerak bo'ladi. Mana qayta ishga tushiramiz. Kodimizni to'g'irlab qo'ydik. Mana bu joy qolib ketgan ekan. Ikkini tanlaymiz. Login yozamiz, parol yozamiz. Natijada bizda mana faylimizda paydo bo'ldi. Mana users.txt degan paydo bo'ldi va mana shu slavarni ro'yxatga qo'shib mana shu faylga JSON formatda yozib berdi. Agarda biz uni o'qiydigan bo'lsak, mos ravishda ro'yxat qaytadi va har bitta elementi dict bo'ladi, ya'ni slavar lug'at ko'rinishida bo'ladi. Xo'p, endi keyingi muammo. Bizda nima muammo bor? Agarda biz yana bir martalab ishga tushiradigan bo'lsak,
hani ikkini teramız boşqa foldering uchun kiritamiz. Unda nima bo'ladi? Userda oldingi foldering uch o'chib ketadi. Oxirgi foldering uch qo'shiladi. Bizda mana bu shu narsani oldin olishimiz kerak. Ya'ni oldingi foldering uch saqlanib qolish kerak. Ketidan qo'shish kerak. Mana shuni hozir yozamiz. Ya'ni birinchi fayl mavjud yoki mavjud emasligini bilishimiz kerak. Uning uchun biz OS kutubxonasini import qilib olamiz. Mana endi tekshiramiz. Agar OS pass exist, mana shu fayl nomini beramiz va bu tekshirib beradi. Bundan true false qiymati qaytadi, ya'ni bu. Agarda fayl mavjud bo'lmasa, unda mana shu blokni ishga tushir. Ya'ni yozib qo'y, ustiga yozib qo'y. Baribir bu fayl o'zi mavjud emas, o'zi yaratib, o'zi mana shu bittagina foydalanuvchi qo'shib qo'yadi. Xo'p, aks holdachi? Aks holda bo'ladigan bo'lsa, demak unda fayl bor. Fayl bor degani bu fayl ichida foydalanuvchi bor. Unda biz uni o'qib olishimiz kerak. O'qib olish uchun yana open deymiz. User faylni beramiz. Mana bu joyga r ni bersa ham bo'ladi, bermasa ham bo'ladi. Bir xil natijaga ega. Xo'p, keyingisi JSON ni endi dump emas load degan metodini qo'llaymiz. Mana e'tibor bersangiz, mana brandsda fp ishlatilgan. Ya'ni bu faylni bildiradi. Mana shu joyga faylni beramiz. Undan qaytadigani boy aytganimdek ro'yxat qaytadi. Buni biz users degan o'zgaruvchiga saqlab olamiz. Endi nima qilamiz? Bizda qo'limizda bazadagi foydalanuvchilar ro'yxati bor, ya'ni users. Endi mana shunga qo'shib qo'yamiz. Users append deymiz va userni qo'shib qo'yamiz. Ya'ni mana bu userni qo'shib qo'yamiz. Mana bu joyda bo'sh ro'yxat. Bo'sh ro'yxat e'lon qildik va uni ichida bittagina mana shu foydalanuvchidan iborat bo'lgan ro'yxat bo'ldi. Bundan farqli ravishda bazadagi hamma foydalanuvchilarni olib ro'yxatga qo'shib va ketidan oxirgi qo'shilgan foydalanuvchini qo'shib qo'ydik. Endi yana qayta buni yozib qo'yamiz. Yozish uchun mana bu kodni yana ishlatamiz. Xo'p, qayta ko'chiramiz. Mana bu usersni oladi va yozib qo'yadi. Ishga tushiramiz. Ikkinchisini tanlaymiz. Loginni kiritamiz. Parolni kiritamiz va natijada bizda ikkita foydalanuvchi paydo bo'ladi. Buni qulay holatda ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana bu v deb yozilgan joyga, aynan shu dump degan joyga indent degan parametr bor. Mana shu parametrga, ya'ni uzr argument deyiladi aslida. Parametr bu mana bu funksiyaga yozilgan joylarga parametr beriladigan chaqirgandagi bu argument deyiladi. Kelasi deyarli bir xil narsa. Mana shu joyga torni bersak, chiroyli ko'rinishda yozib beradi. Mana bu joyga torni yozib qo'yamiz. Ya'ni to'rtta probel bilan tashab chiroyli ko'rinishda yozib beradi. Ishga tushiramiz, ya'ni bitta foydalanuvchini kiritamiz. Parolni kiritamiz va natijada mana bunday chiroyli ko'rinishda bo'ladi. Endi ikkita vazifani biz bajardik, ketidan yozadigan qildik. Endi uchinchi muammo. Uchinchi muammo, agarda biz yana qayta ishga tushirib, yana bor mavjud bo'lgan foydalanuvchini kiritadigan bo'lsak, u ogohlantirish bermaydi, yana kiritib qo'ya qoladi. Misol uchun mana Oybek degan yozuvni qayta kiritadigan bo'lsa, bizda ikkita Oybek degan foydalanuvchi paydo bo'ladi. Mana bu ikkinchisi, mana bu birinchisi. Mana shuni oldini olishimiz kerak. Ya'ni biz tekshirishimiz kerak. Agarda bu foydalanuvchi bazada bo'lsa, qayta kiriting degan xabar chiqarishimiz kerak. Mana buni mana bu joyda amalga oshiramiz. Mana users degan bizda ro'yxat bor. Qo'shishdan oldin hozir qo'shmaymiz. Birinchi tekshiramiz. Har bitta foydalanuvchini siklda aylantirib, har bitta foydalanuvchini loginini mana buni loginiga, mana bu loginiga tekshiramiz. Agarda teng bo'lsa, demak bor. Unda qayta so'rash kerak. Teng bo'lmasa, unda yozuv. Unda yozuvish kerak. Xo'p, endi siklni aylantiramiz. Mana bu joyda for user deb yozmang. Bu xato, chunki bizda user degan foydalanuvchi bor. Bir xil bo'lib qolmasin. E'tibor beringlar. Hech bo'lmaganda mana bunday farq bilan yozish kerak. In users. Agar mana bu user bizda bu user slova, dikt, lug'at. Buni ichidagi loginga kirishimiz uchun, ya'ni o'sha qiymat olishimiz uchun login degan kalit so'zini beramiz va mos ravishda tepadagi userni
loginini olamiz, tekshiramiz. Agarda mana shu ikkita login teng bo'ladigan bo'lsa, demak chiqib ket va yoz ekranga mana bu xabarni chiqarishimiz kerak. Ya'ni bu bazada bor, bu login bazada bor. Boshqa login yozing degan xabarni berishimiz kerak va shu bilan chiqib ketadi. Keyin nima bo'ladi? Endi bazaga yozamizmi yoki yozmaymizmi? Uni qayerdan bilamiz? Agar shu holatda bo'lsa, har qanday holatda bazaga yozadi. Bu yerda tekshiruv yo'q. Biz endi tekshirishimiz kerak. Agarda mana bu blokka kirgan bo'lsa, bazaga yozmagan. Chunki kirdimi, demak u bazada bor. Kirmagan bo'lsa yozgan. Uni bitta o'zgaruvchini e'lon qilib turib, mana shu o'zgaruvchi orqali bilsak bo'ladi. Ya'ni u o'zgaruvchini toifasi bool bo'ladi. User exists deymiz, misol uchun bunga false beramiz. Ya'ni birinchi boshlanish qiymati false bo'ladi. Agarda mana bu blokka kirsa, bunga true berib qo'yamiz. Mana shundan biz bilamiz. User exists true bo'lsa, exists true bo'ladigan bo'lsa, blokka kirish kerak emas. Shuning uchun biz not deymiz. Agarda bo'lmasa, ya'ni mana bu true bo'lmasa degani, ya'ni false bo'ladi, not bilan true bo'ladi va shu bilan kiradi. Ya'ni bu foydalanuvchi oddiy qilib aytganda bazada bo'lmasa, unda yozgan. Aks holatda qayta so'ragin. Hozir qayta so'ramaydi, chiqib ketadi. Qayta so'rash uchun biz mana bu joydan while true ga olamiz, ya'ni qayta ishga tushirish uchun. Xo'p, while true ni pastdan olsak bo'ladi, chunki baribir har gal faylni o'qish kerak. Har gal o'qish kerak bo'ladi. Bir marta o'qisa o'zi yetarli bo'ladi va user exists bir marta false bersa yetadi, chunki bir marta user exists agarda true bo'ladigan bo'lsa break bo'ladi. Ha, unda bu sikli ichida bo'lishi kerak. Mana bu joydan beramiz. While true deymiz va bu hammasini blok ichiga kiritamiz, ya'ni while blokini ichiga kiritamiz va keyin gal bizda input yo'q, shuning uchun so'ramaydi va siklga tushib qoladi. Demak, mana bu inputni bu joyga ko'chirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu inputni mana bu if ichiga kiritamiz va xuddi shunaqa keyingi ifga ham kiritamiz. Ya'ni mana bu joyga kiritamiz. Shunda agarda fayl mavjud bo'lmasa, mana bu blokka kiradi, so'raydi parol loginini va yangi ro'yxatga mana shu foydalanuvchi qo'shib yozib qo'yadi. Agar bo'lmasa, birinchi o'qib oladi userga, keyin foydalanuvchidan so'raydi login parolni, undan so'ng mana shu mana bu users barobar user degan mana bu kerak emas bu kod. Bizda bu kod ortiqcha. User exists ga false qo'yib va siklni mana shu fayldan o'qigan foydalanuvchidan har birini tekshirib chiqadi. Foydalanuvchi kiritgan login barobar bo'lsa, exists ga true qo'yadi va mana bu joyda true bo'lsa kirmaydi. Mana bu xabarni beradi, kirmaydi. Yana aylanib kelib va yana qayta so'raydi. Yana loginingizni kiriting, yana parolingizni kiriting deydi. Shu bilan toki yo'q bo'lgan parolni kiritmaguncha ishlaydi. Mana buni endi tekshirib ko'ramiz. Ishga tushiramiz. 2 ni tanlaymiz. Bizda hozir bazada mana Oybek degan foydalanuvchi bor. Mana shuni qayta kiritib tekshiramiz. Mana parolni kiriting. Bu login bazada bor. Boshqa login yozing. Boshqa login yozamiz. Boshqa parol kiritamiz. Yana qayta so'radi. Nega? Nega yana qayta so'radi? Chunki mana bu joyda mana bu if blokka kirgandan so'ng bizda break qolib ketgan. Mana shu joyda break qo'yamiz. Break qo'yganimizdan keyin eng tepadagi while mana while true dan chiqib ketadi va vazifa bajariladi. Yana qayta ishga tushiramiz. Ikkini tanlaymiz. Xo'p, Oybek degan yozuv kiritamiz, parolni kiritamiz. Bu login bazada bor degan yozuv chiqdi. Endi yo'q bo'lgan parolni kiritamiz va natijada mana chiqib ketdi. Bajarildi, to'g'ri bajarildi. Xo'p, endi keyingi vazifa birinchi mana loginni so'radi, keyin parolni so'radi. Kelinglar shuni parolni olib tashlaymiz. Ya'ni birinchi loginni tekshirsin, bazada bo'lmasa keyin parolni tekshirsin, keyin parolni so'rasin. Chunki parolni bekordan bekor so'ragan bo'lib qoladi. Mana shuni olib tashlaymiz. Birinchi loginni kiritadi, keyin tekshiradi. Agar login bo'lmasa, mana shu bazaga yozishdan oldin yana bir marta so'raydi va mana shu userga slavarga parolni qo'shib qo'yadi. Mana endi qulayroq bo'ldi. Mana endi hozir qayta ishga tushiramiz.
ikincisini tanlayınız. Login'i kırtağınız. Bu login bazada var. Mana parol teşirmedi. Parolu sorumadı. Ancak kolay oldu. Şimdi yu bugende yazanız. Yu bugende login yazanız. Hani şimdi parol soradı ve kırtıp koydu. Böyle bize de 3'te vazife bacarıldı. Yani ruhattan otkalış vazifesi bacarıldı. King video dersi biz login funksiyasını kurutansın.